Assalomu alaykum. Men Boburbek Berganovman. SMM sohasida 2 yillik tajribaga egaman. Hozir sizlarga SMM mutaxassislari eng ko'p ishlatadigan 3 platforma haqida aytib beraman. Birinchisi bu canva.com. Siz bu platforma orqali tayyor rezyumelar, tayyor prezentatsiyalar shablonlari, Instagram va Facebook uchun tayyor post shablonlarini topishingiz mumkin. Ikkinchisi bu Google Slide. Google kompaniyasining ushbu platformasi orqali siz onlayn tarzda prezentatsiyalar tayyorlay olasiz va oson slayd-shoular tayyorlashingiz mumkin. Uchinchi platforma bu Crello.com. Siz ushbu platforma orqali Instagram, Facebook va YouTube sahifalaringiz uchun tayyor postlarni ishlab olishingiz mumkin va bu yerdan tayyor rezyumelar tayyorlab olasiz.